Assalomu alaykum, Shavon Optimda ashaddiy muxlislari, bittadan like bosib qo'ying, video like arziydi. Xudo xolasa, qo'ylarni zo'rdan kelgan ona bola, sovliqlar, qo'chqorlar hammasidan bor, barra qo'zlar ham bor. Like bosib, qo'llab-quvvatlab turganlarga yana ham bonusini qilib berilaveradi. Ey joningiz omon bo'lsin. Qo'ylar ko'rsatamiz aka. Qani, Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Shovon Optimda ashaddiy obunachilar va bizni muntazam kuzatib qo'llab-quvvatlab turuvchi aka-ukalarimiz, hoji tog'a, hoji onalarimiz. Xudo xohlasa, video съёмка mizni yangisini boshlab oldik. Video съёмка miz Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, o'sha optimchilar, arzonchilar yig'ilgan Saroy qishlog'ida. O'sha qo'ylarni pullarini arzon-arzon olib kelib elga tarqatayotgan qahramon arzonchi akamizdan video съёмка mizni boshlab oldik. Aka, so'msiz charchamang. Mazangiz yaxshimi? Charchamasdan. Rahmat. Usmon, xudo xolasa, siz uchun yaxshilari bor. Zo'rlarida. Bosib qo'llab-quvvatlab tursin. Aynan mana bu Shavon Optimda yangi kanal bu yurish uchungina o'ta arzon qilib beraman, Usmon. Ey joningiz omon bo'lsin. Narxlar bomba bo'ladi. Usmon, xudo xolasa, qo'ylar ham puliga arziydigan bo'ladi. Pullar o'zlari bilan ketadigan variantida. Narxini arzon qo'yib, qo'y ham chataq bo'lmaydi-da. Qo'y zo'r, narxi o'ta arzon. Ey joningiz omon bo'lsin. Qani, bismillah. Aka, bir qator ma'lumotini aytib o'ting endi bularni, jonivorlar. Yana bola, Ena bola, a? Mana o'zi ena bolami hozir yo bular yakkami? Yana bola. Ena bola variantidan, hurmatli aka ukalar. Bodomgul deydi-yu. Aha. O'shasidan bolasi qo'shqar mana. Aha. Bodomgulni bolasidan so'rayotgan aka ukalarimiz, mana sizlarga tavsiya beriladigan variantidan, hurmatli aka Uchinchi ukalar. bolasi, Yusufxon. Yonidagi uchinchi bolasi. Bolasi. Ha, xudo xolasa, endi ro'zadan chiqib, qo'chqor qo'shib qo'ysa, onasi yana qochaveradigan variantida. Ro'zadan chiqib qo'chqor qo'shib qo'yishsa, o'zi qochaveradigan variantida. Narigisi egizakcha ekan, a? Egizakcha, aha. Bitta bolasi qo'chqor, bittasi sovliq. Ana qashqasi bor qo'chqorcha. Aha. Narigisi sovliqcha. O'zi bilinib qolibdi-da. Ha, hurmatli aka ukalar, egizakchini ham zo'ridan ekanda, aka. Yusufxon, o'ta pul arzon bo'ladi-da. Badani sal oriqroq u. Endi Aha, ikkita bola badani ham yaxshi ekan. Aha. Ha, ikkita bola so'rib tursa shuna bo'ladi. Ozginadan yem berib tursa, Aha. va haqiqatdan bir bo'ladigan narsada. Bo'ladigan, boqadigan, foydani zo'r qilib beradigan varianti mana. Ona bola o'zi, akalar, bir xil bo'lib qolibdi, jonivorni qaranglar, mashalloh. Bu yoqda mana egizakchamiz, akalar. 75 bo'ylari ham, Yusufxon. Bo'ylari ham 75. Ha. Jonivorlarni qaranglar, mashalloh. Zo'ridan yig'ib qo'yibsiz-da birinchi partiyamizga ona bolalar. Puli ham o'ta qulay. Jonivor o'zi hashakka tushibdi-ya, bolalar. Yashash uchun kurashadi. Yashash uchun kurashadi. Ey joningiz omon bo'lsin. Yeb ichish, sog'lik salomatlik sinovda o'tdimi, aka? Bir hafta sinov oshiradi. Uylariga borgandan keyin bir hafta sinov muddati bor. Endi puli qancha endi, aka, buni? Puli, Yusufxon, o'ta qulay bo'ladi. Qani? Xo'p. Bitta narsa, ana katta yakkaligi, Aha, bonosiga, bodomguliga. Bodomguliga. Siz obunachilaringiz 6,5 million so'm ketib beradi. Barakasini bersin. 6,5 million so'm. 6,5 million so'm. Narigisigachi? Narigisi bitta narsa, Aha. bolasida ikkita ikkitaligi uchungina. Lekin bitta narsa o'ta og'ir qimmat olmaydi. Mana buni sizga 8,5 million so'm. Barakasini bersin. O'tib berasizmi? Telefon qilgan odamga o'tib beraveraman. Barakasini bersin mana. 8,5 million so'm, hurmatli aka ukalar. Egizakchi. Bolasi bu ham. Bolalari nima? Ha, bitta qo'chqor, bitta sog'liq. Ha. Bitta qo'chqor, bitta sog'liq varianti. Ha, uchinchi bolasi. Aha. Qo'y, xudo xohlasa, sog'lom narsa. O'ta haligi Mana jonivorni mana bolalari ham Boqib qaranglar. yuraveradi. Tetikkina bo'lib qolibdi. Dastlabkasi qayergacha endi, aka, buni? Vodiy bo'ylab Toshkentgacha boraveradi. Бесплатно yetib boradi. Qolgan viloyatlarga kelishgan holatda. Ey joningiz omon bo'lsin. Savdoyingizga baraka bersin, akalar. Keyingi partiyamizni boshlab boshlaymiz, xudo xohlasa. Akalar, ikkinchi partiyamizni ham boshlab oldik. Sog'liqda yerigidan so'rayapti turadingizmi, hurmatli aka ukalar, mana zo'rlaridan. Aka, bir qator ma'lumotni aytib o'tay endi bular. Yusufxon, bu 6 tish. 6 tish. Aha. Jonivorni qarang. Qochmagan. Qochmagan. Yo'q. Sir qo'y. Aha. O'zlarini qo'chqorlari qo'shib olishadi. Iya. O'zlarini- Keldi. Aha. Jonivorni qaranglar, o'ta yirik ekan. Jonivor o'ta sho'x ekan, akalar. Почти 2 metrlar yerda o'tib ketdi, aka. Jonivorni qaranglar, mashalloh. Isboti bilan tishini ko'rsatib qo'ying. Badani ham zo'r ekan. 6 tish bo'lgan mana. 6 tish. Aha. Bitta bo'yini ham shunday o'lchab beraymi? Bo'yni ham bitta o'lchab o'taylikchi. 85, 90 ga yaqin ekan. 85 deylik. 85 jo'nini ustigacha. Buning ustiga 85. 80 ekanda endi, ha. 80 ga olishaverar ekanda. Olishaveradi, xudo xohlasa. Mana, hurmatli aka ukalar, 80 ga olinaveradigan variant sovliqda yerigidan, hurmatli aka ukalar, yoshidan jonivorni qaranglar, mashalloh. Yeb ichish, sog'lik salomatlik sinovda o'tgan. Behijolat. Bir hafta 10 kun sinab olishaveradi. Pulichi, aka? Sizga. Ha. Bitta narsa 6 millionga ketaveradi. Barakasini bersin. O'tib berasizmi? Kami bor. Nechi pul o'tib berasiz? 100 ming o'tib beraman, bor bir. Barakasini bersin mana. 5 million 900 ming so'm. Telefon qilsa, Xudo xohlasa. yana xayr sunnatiga o'tib berasiz. Ha, xayri bor yana. Mana hurmatli aka ukalar, xudo xohlasa aloqaga chiqaradigan variantda o'ylanmasdan hurmatli aka ukalar. Laykni bosib qo'yaveringlar. Faqat Shovon Optimdan mana shunaqa yirik, puli arzonlar chiqishda davom etadi aka. Albatta. Joningiz omon bo'lsin. Xudo xohlasa akalar, keyingi partiyalarimizni boshlaymiz. Akalar barrani zo'rlaridan, oldilaridan so'raganmilaring mana. Soni 3 dona. 3 dona. Hammasi qo'shqor. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Jonivorlar qarang, mashalloh. Oldingi qo'zlar, lekin insonlar. Barrani oldilari. Oldilar. Mana hurmatli aka. Aka ukalar, barralarni oldilari, zo'rlaridan sifati. Uchovi ham qo'chqor. Yeb ichish sog'lik salomatligi sinovdan o'tgan. Bir hafta sinov olishaveradi yana. Yana bir hafta sinab olishaveradi. Muammo yo'q. Quloqlari butun xudo xohlasa borgandan keyin uylariga shuni qoralar qamashadi, o'sha kundan yozib qo'yishadi. Bir hafta sinov olishaveradi. Bir hafta sinab olishaveradi. O'ylanishmaydi. Yo'q, yo'q. Mana hurmatli aka ukalar. Shovon Optim zo'rlardan, sifati chiroylilardan, puli arzonlardan tavsiya qilishda davom etadi hurmatli aka ukalar. Yosh oyliklarchi aka? Yosh oyliklari ikkitasi 6 oylik bo'lib qoldi. Ikkitasi 6 oylik. Bittasi 4,5-5 oylik. To'rt yarim. O'rtadagisi kichkinasi. O'rtadagi ozgina kichkinaroq ekan bulardan mana. Mana hurmatli aka. O'shasi 4,5 oylik dedik, mollar 6 oylik bo'lib qoldi. Ikkitasi 6 oylik, bittasi 4,5 oylik atrofida akalar. Jonivorni qarang. Ular ikkitasini bo'yi 75 ham chiqadi, Yusufxon. 75 ham chiqadi o'zi. Barra qo'zi. Katta qo'ylarda ya. Mashina 75, hali chiqadi, ko'ramiz. Aha. Ular ham 75, ular ham 75. Puluchi endi aka, endi barrada 4 million devormaysizmi chiqib? Ya sizga 200 dan kam, 3 million 800 ming. Barakasini bersin. Yana bitta o'tingchi. 3 million 700 ming. Barakasini bersin. Mana hurmatli aka ukalar. 3 million 700 ming so'mdan ha? 3 million 700 ming so'mdan ketaveradi, bir joyga bo'lsa, u Toshkentgacha. Dastlabkasichi? Toshkentgacha bepul. Toshkentgacha bepul. Toshkentgacha bepul. Mana hurmatli aka ukalar, zo'rlaridan tavsiya qilamiz xudo xolasa. Jonivorlar qaranglar, mashalloh. Kelib, qo'rang'izga kelib, qo'lingizni ushlab nechi puldan berasan qahramon desa, chiroyli qilib xayr sunnatiga o'tib 3 berasizmi? million 600 dan beraman deyman. Barakasini bersin. 3 million 600 ming so'mdan. 600 ming so'mdan beraman deyman-da shu. Mana hurmatli aka ukalar, 3 million 600 ming so'mdan akalar. Sizlarga zo'rlardan, sifati chiroylilardan tavsiya qilishda davom etamiz. Xudo xolasa akalar, laykni bosib, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Zo'rlari faqat Shovon Optimda chiqadi aka. Ey joningiz omon bo'lsin. Akalar, keyingi partiyamizni boshlayveramiz unda aka. Keyingisi boshlaymiz. Akalar, 4-partiyamizni ham boshlab oldik. Mana jonivorni qaranglar, mashalloh, yemini yeb turgan variantidan ekanda aka. Yozma, qurbonlikka zo'r aytadigan variantlardan. Giloviz emas, bitta urug'liqda ham bor ekan, ha, ichida aka. Ikkita deylik. Ikkita. Mana bu bilan, mana bunisi urug'liqda ham tavsiya qilinadi. Hammasi o'zi urug'liqda ham tavsiya qiladi. Endi bularning sifati bularga qaraganda kuchliroq ekan. Hammasiga endi bitta narx aytamizmi? Endi u sifatli kuchlilariga u qimmatlashib ketmaydimi? Bitta narx ketaveradi. Bitta narx ketaveradi, o'ylanib o'tirishmaydi. Yo'q, yo'q. Mana hurmatli aka ukalar, zo'rlaridan Shovon Optim sizlarga tavsiya qilishda davom etadi. Akalar, kanalda yangi bo'lsalaring obuna tugmachasini va like tugmachasini bosib qo'ysalaring, xudo xolasa kanalimiz rivoji uchun hissalaringni qo'shib qo'ysalaring, xudo xolasa xursand bo'lardik. Aka, yeb ichish sog'lik salomatlik sinovdan o'tganmi? 10 kun sinab olasiz. 10 kun. O'ta ishonchli narsa. Men o'zim sinadim 3-4 kun. Yana 10 kun sinab olish bor, muammo yo'q. Yana 10 kun uylariga yetib borgandan keyin. Ha, uylarga borgandan keyin o'sha hisob kitob qo'yishadi. Mana soatda yetib keldingiz, o'sha soatgacha garantiya xudo xohlasa. Ey joningiz omon bo'lsin. Allohim savdoyingizga baraka bersin deymiz, hurmatli akalar. Xudo xolasa endi buni pulini qancha qo'yamiz endi aka? Yusufxon faqat siz obunachilaringizga. Ha. Bitta narx aytaymi Yusufxon? Ha. Oldi qochdi yo'q 4 million 200 ming so'mdan. Siz ham so'ramaysiz. Barakasini bersin. 4 million 200 ming so'mdan. 200 ming so'mdan ketaveradi. Xayr sunnatiga o'tib berarsiz. Hammasini bir joyga olishadimi? Olsa Xudo xolasa. Bitta olsa ham endi plyus minusi bor endi bitta ikkita. Plyusga bor, ana 4 million 200 ming so'mdan plyusi bor. Aha. Bitta yarimtasini minus ham qilib beraveraman, lekin hammasini bir joyga olsa yana xayri bor. Yana xayri bor. Bor. Mana hurmatli aka ukalar. 4 million 200 ming so'mdan. Dastlabkimiz qayergacha aka? Toshkentgacha. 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 Hammasini bir yerga olsachi? Jizzaxga ham qo'yaylik mayli. Jizzaxgacha. Jizzaxgacha. Endi Samarqandga atsak bo'lmay ketadi. Mana. Haligi- Jizzaxgacha besplatno. Bo'ldi, ketaveradi. Yo'l kirasiga yordam bersa ketaveradi. Katta emas. Hammasini ulog'ga tashlab qo'ymayman. Aha. Yarim yarim qilamiz, ketaveradi. 50 50 bo'ladi ketaveradi. Ketaveradi. 12 ta viloyatga dastlabkisi tekin bo'ladi undan. Endi 12 ta viloyatga Jizzaxgacha tekin, undan ag'i 50 50 yordam bersa ketaveradi. Mana hurmatli aka ukalar, zo'rlaridan jonivorlar qaranglar, qo'chqorlar. Zo'ridan tavsiya qilamiz sizlarga akalar. Bittadan like bosib qo'yinglar. Akamizga ham otangga rahmat qahramon, gazini bos. Bittadan qo'llab-quvvatlab turinglar, xudo xolasa akamiz ham zo'rlaridan chiqarishda davom etyapti, hurmatli aka ukalar. Xudo xolasa akalar, buni bo'yini qanchaga beramiz? Yosh oyliklarni aytmabmiz aka. Yusufxon bular 8 oylik atrofida, bo'y-baslari 75 плюс. 75 плюс минус ga olishadi. 8 oylik, yosh oyliklar. Xudoqa chiqaveradi. 75 ta baland chiqadi bolalar. Bitta onasi pastroq chiqadi, o'shandan minus hisobida. Minus hisobida jonivor qarang, mashalloh. Zo'r ekan haqiqatdan akalar. Xudo xolasa qo'llab-quvvatlab turishda bizni davom etinglar, xudo xolasa. Kanalda, xudo xolasa, kanalni yangi ochdik, hurmatli aka ukalar. Qo'llab-quvvatlab, laykni bosib, obuna bo'lib, поддержка berib tursalar, xudo xolasa sifatli, puli arzon, faqat оптом chi, arzonchilardan videoga olishga harakat qilamiz, hurmatli aka ukalar. Akamiz bilan bu videomizdagi bo'lgan xato kamchiliklar bo'lsa, ming bor uzr so'raymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz.